Sí. Pero es justo. İyi. Yani. 6 kere öte. 24. Elindeki de 74 öyle. Gördüğün plus bunlar kadar. Değil mi? Niye bitirin? Aşağı hesaplattı ama ben işe ne olursam. Beş kere beş gibi. Beş, beş kere beş gibi. Beş, beş kere beş gibi. Beş, beş kere beş gibi. Beş. Şurayı şahıs kere gitmeye. Salam alaikum, ben Abdullah, Domit Trans. Bu evde mektep formülası çıxarın arsa mı? Harika mı? Kaç formülası? Kimdir de üçün kereyi bu pası? Poisson formülası da. Oldu, lambda'dan top olamız. Lambda en köpeği gen P. En bizde 5000 de. Umumi okular sonra P ihtimalliği. İhtimalliği 0 bütün 0-2 köpeği tersi 1 bu kitap de bizde. Müşterinin üçün bizdeki formüladaki bu kısım. Al başka en götemiz. Mana bu ikkita qism bir bo'lib ketgani uchun faqatgina k faktorialni olib ketdik. Shu yerdan kelib chiqqan. Agar bu ikkitasini ko'paytmasak 2 bo'lsa, o'zi formula o'zgaradi. Har ehtimolga qarshi mana formula kerak bo'lsa, shundan foydalanasizlar. Hop, biz kelgan joyimizdan davom ettiramiz. 123 dispersiyani topish formulasi. Dispersiyani topish matematik usullarni topish ko'rdik. Endi matematik usullar yordamida dispersiya topiladi. Ya'ni dispersiya teng integral berilgan chegara bizdagi x dan ayiramiz matematik usullarni qarz kvadratini ko'paytiramiz funksiyaga, berilgan funksiyaga f(x) ga. Keyin dx bo'ladi integraldan chiqarish uchun. Şunu hisoblaymiz. Ya'ni bizda berilgan fx funksiya sx kvadratga teng. Matematik kutilmani topdik. 3/2 x ayrilgan 3/2 ni kvadratda ko'paygan fx bo'ladi. Hisob kitobi juda ham uzun, shuning uchun hisobga o'tirmaymiz. O'zingizlar hisob kitob ko'rasizlar. Keyingisi. Median yuzdan teng 2 ga bo'ladi. Berilgan funksiyadan berilgan funksiyani 1/2 ga tenglaymiz chunki median uni teng 2 ga bo'lgani uchun 1/2 ga tenglaymiz. Bizda s bo'yi topdik 3/8 x kvadratdan integral chiqarsa x kub 3 bo'ladi. 3 lar qisqarib ketdi, 8 ko'paytirib o'tadi. 2 bilan qisqarib 4 hosil bo'ladi. Keyin 3-chi daraja ildizga olamiz. Asosiy eslab qolishingiz kerak bo'lgan narsa mana mana shu joy. Mediani 2 ga bo'ladi. Berilgan yuzani 2 ga bo'lish uchun. Xo'p, moda. Moda bu eng ko'p qatnashgan yoki berilgan funksiyani maksimal qiymatga olib keluvchi miqdor. Bizda mana funksiya berilgan, chegara berilgan. Shu chegaradagi biror bir qiymat funksiyani maksimalga olib kelish kerak. 2 da kvadrat funksiya bo'lgani uchun eng kattasini olamiz 2. 2 da eng katta qiymatga erishadi. O'shaning uchun endi eng asosiylariga keldik. Korrelatsiya. Bizda jadval berilgan. Bu qator x niki, bu qator y niki. Oldin x uchun alohida mana berilgan funksiyalarni kiritib oldik. O'ng tomonga Excelga e'tibor berasiz. Ikkinchi qator a ustun. Berilgan kiritib oldik. B C ustunlarida jadvallarga kiritdik. Y ustundan boshlab x uchun va y uchun alohida tuzib oldik. X uchun mana 0 o'zi keldi, 2 o'zi keldi. İhtimallikler yig'indisi 0,2 ga 0,3, 0,3 ga 0,2. İhtimallar 0,5, 0,5 bo'lib turadi. Y uchun ham shunaqa. Y uchun 1 ustunni yozdik, 5 ustunni yozdik. 1 ustunda 0,2 va 0,3 ihtimolligi bor edi, yig'indisi 0,5. 5. 5 ning ustunligi ham shunaqa. 0,3 ga 0,2 ni qo'shamiz, ihtimolligi 0,5. Hisob kitobga osonroq bo'lishi uchun keyin qilishimiz kerak bo'lgan yana bitta ish asosiysi matematik kutilmalarni topib olish. X uchun alohida matematik kutilma. Mana x i larni p i ga ko'paytirib qo'shamiz. 0 ni 0,5 ga ko'paytiramiz, qo'shamiz 2 ni 0,5 ga ko'paytirganimiz. Bizda 1 chiqqan. Keyin matematik kutilma y uchun ham shunaqa. 1 ni 0,5 ga ko'paytiramiz, qo'shamiz 5 ni 0,5 ga ko'paytirganimizda 3 ni o'zi chiqqan. Keyin alohida ikkinchi jadval tuzib olamiz. Ya'ni qanaqa bizga x strix y strix kerak. X strix deganimiz nx dan mana chiqqan 1 dan ayiramiz x ning qiymatlarini 0 va 2 ni.
0 dan 1 ni ayiramiz 1 bo'ladi. Minus 1 bo'ladi. A, 3 dan C 2 ni ayiramiz 1. Keyingisi ham shunaqa. 2 dan mana 1 ni ayiramiz. X striximiz bizga teng bo'ladi 1 ga. Y strix ham shunaqa. Y strix matematik kutilma Y dan Y ni o'zini ayiramiz minus 2. Ya'ni qatdan kelgan 5 dan 3 ni ayirganmiz. 2 ham shunaqa 5 dan 3 ayrilgan 2 ni o'zi bo'lgan. Ehtimolliklar o'zi shunda keladi, o'zgarmaydi. Keyingi narsa Q. Ya'ni KXY ni topishimiz kerak. Buni formulasi berilganda, hamma nuqta deb tasavvur qiladigan bo'lsak, ehtimollikni, XY koordinatalar ko'paytmasini yozamiz. Ya'ni 02 ni -1 ga -2 ga ko'paytiramiz, qo'shamiz. 03 ni -1 ga 2 ga ko'paytiramiz, qo'shamiz. 03 ni 1 ni -2 ga ko'paytiramiz. 02 ni o'zining mos koordinatasi 1 2 ga ko'paytiramiz. Mana hisob kitoblar hammasi yozilgan vaqtdan uni foydalanish uchun tayyor hisob kitob qildik dedi. Shunaqa ko'vni topamiz. Bu bizga korrelatsiya topishda yordam beradi. Korrelatsiya asosiy formulasi ko'vni bo'lamiz ildizosida tx dy ga dispersiya x va dispersiya y uchun. Buning uchun bizga dispersiya x va dispersiya y kerak bo'ladi. Dispersiya x topish formulasi mx ni kvadratini qo'shamiz matematik kutilmaning kvadratiga. Oldin buni topib olishimiz kerak bo'ladi. Buni topishimiz uchun mana birinchi jadvalga qaytamiz. Mana birinchi jadvalga qaytamiz. Mana formulada aylamiz bu yerda. Uzr, narsa yana xato ketibdi. Tak. Bu ham shunaqa. Hop. X uchun, x kvadrat uchun matematik kutilmani topib olamiz. Mana 0 ning kvadratini 0,5 ga ko'paytiramiz. Mana f2 ning kvadrati ko'paygan f3 mana bu. Qo'shamiz 2 ning kvadrati 0,5 ga. Shunda bizda keyin ayiramiz matematik kutilmaning kvadrati 1 ning kvadrat va 1 bo'ladi. Buniki 0, 2 ning kvadrati 4. Bu yo'q to'g'ri. Mana men bilmayman, nima istayotganimni. Bu matematik kutilmaning qo'shilmasi mana bu 0 ning kvadratiga 0,5 ko'payapti. Qo'shyapmiz 2 ning kvadratiga 0,5 ni ko'paytiramiz. Keyin matematik kutilmaning qo'shilmasini mana bu 2 1 bo'ldi. Dispersiya shunga y uchun dispersiyani topamiz shu jadvaldan foydalangan holda. Ya'ni mana f5 ning kvadrati 1 ning kvadratini 0,5 ga ko'paytiramiz. Qo'shuv belgisi 5 kvadratini 0,5 ga ko'paytiramiz, ayiramiz matematik kutilmaning kvadratini y uchun 3 ning kvadratini. Shunda 4 hosil bo'ladi. Hop, korrelatsiya formulasiga qo'yamiz. Bizda q mana -0,4 ga teng bo'lingan ildizos ustida 1 taqsimli 1 ko'paygan 4. Hop, shunda ildizos ustidan mahraj 2 chiqadi. -0,4 ni 2 ga bo'lamiz, 2 bo'ladi. -0,4 ni 2 ga bo'lamiz, 0,2 bo'ladi. Shunda korrelatsiyadan javob 0,2. Endi chap tomonga e'tibor qaratsanglar, mana bu yerda ham javob berilgan. Buni ishlashini yana bitta usuli bor. Faqat usul sal qiyroq, mana shu usul ishlagan yillar usulini ham ko'rsatib beraman. Ya'ni taqsimot formulasidan foydalanamiz. Buning uchun hop, mana bu matematik kutilma x ko'paygan y niki ayrilgan alohida x ni ko'paytiramiz. Matematik kutilma y ga shu teng bo'lishi kerak. Ko'pay x y ga. Mana shu formuladan foydalanamiz. Mana bu ko'p bu boyagi mana mana bitta. Mana topib olamiz deb bu formula yordamida. Keyin lekin baribir yana dispersiyalarni topishimizga to'g'ri keladi. Bu taqsimot qonuni formulasi. Bu formula orqali topsak ham topsa bo'ladi. Buni hozir ishlatamiz, bu bizga kerak bo'ladi. Xo'p, keyingisi chap tomonga e'tibor qaratamiz misolga. Bular ham xuddi shunaqa mana taqsimot. X, Y ning taqsimotini toping degan. Bu yerda javoblar berilmagan, ikkitadan keyin ketgan, shuning uchun keyinroq ko'ramiz uni. Savol mana bitta yaxshiroq berilgan hozir. Mana mana bunga e'tibor qaratamiz. X, Y ning taqsimot qonunini topilsin. Bizda jadval ko'rinishida berilgan. Buni ayrim paytda matematik kutilmasini ham so'raydi. Hozir jadval ko'rinishida bo'lsa, bu juda ham oson.
berilgan x larni y larga ko'paytirib qo'yamiz. X 1 ni ko'paytiramiz 2 ga, mana 2 chiqadi. 1 ni 6 ga ko'paytiramiz 6. 3 ni 2 ga ko'paytiramiz 6. 3 ni 6 ga ko'paytiramiz 18. Va ehtimolliklarini mos ravishda o'zi bilan ketma-ket topib qo'yib qo'yamiz. Shu x y taqsimot jadvali hosil bo'ladi shunda bizda. Oh, mana m mana endi bizda o'sha jadvaldan matematik kutilmasini so'ragan. Matematik kutilmasini endi ikki xil topamiz. Mana bunaqa shaklda jadval hosil qilib, uning keyin matematik kutilmasini topsak bo'ladi. Yoki mana mana forma orqali bizda q bor. X y keyin matematik kutilmalarini alohida topib qo'ysak, shu bilan ham chiqarsak bo'ladi. Alohida jadval qilib ishlaymiz, mana shu masalani. Tak, shunda 1 ni 2 ga ko'paytiramiz 2. 1 ni 6 ga ko'paytiramiz 6. 3 ni 6, 3 ni 2 ga ko'paytiramiz 6. 3 ni 6 ga ko'paytiramiz 18. Bu x. Bu p ehtimolligi bularni. P ehtimolligi 0,2. Keyingisiniki 0,3, keyin yana 0,3 va 0,2. 0,3 va 0,2. Hop, matematik kutilmasini topadigan bo'lsak, x y larni ko'paytirmasini p ga qo'shamiz. Ko'paytiramiz bu. Qo'shamiz bu. Ko'paytiramiz bu. Qo'shamiz bu, ko'paytiramiz. 7.6 mana. Yoki ikkinchi usulda ham ko'rib beraman. Yoki mana man formulaga qo'yamiz. Bizda korrelatsiya chiqqan. Xuddi shu misol boyagi. 6 deganini yozdik. Xo'p. Jadvalni tuzib olamiz. Nol ikki, nol uch, nol uch va nol ikki. Keyin x uchun alohida va y uchun alohida tuzib olamiz. X uchun bir, x uchun 3. Ehtimolligi 0,5. Bu yig'indisi buniki ham 0,5. Keyin xuddi shunaqa y uchun tuzamiz. Y uchun 2, 6 ehtimolliklari 0,5. Bular uchun matematik kutilmani topamiz. Xo'p, matematik kutilma ikkalasini x ilarni p ilarga ko'paytirib qo'shamiz. 1 ni 0,5 ga ko'paytiramiz, qo'shamiz 3 ni ko'paytiramiz 0,5 ga. 2. Keyin xuddi shunaqa m y uchun topamiz. 2 ni ko'paytiramiz 0,5 ga. Qo'shamiz 6 ni ko'paytiramiz 0,5 ga. Xo'p, keyin bizda qo'yiga x strixlarni topib olamiz. Ya'ni matematik kutilma x dan qayramiz x ni o'zini. Y strix ham shunaqa. Matematik kutilma y dan qayramiz y ni o'zini. Shunda x strix ham y strixlarni o'zadigan bo'lsak, birdan qayramiz matematik kutilma 2 ni. 3 dan ayıramız 2'ni. Y uchun 2 dan ayıramız 4'ni. Ve 6 dan ayıramız 4'ni. İhtimollikler o'zi keladi. Şimdi ko'rib turamiz. Qay x y. Hop. Bunda mana p ehtimollikni o'ziga mos koordinatalari minus 1 va minus 2 ga ko'paytiramiz. Qo'shamiz. 0 uchun, 0,3 uchun koordinatalari minus 1, 2. Qo'shamiz. 0,3 uchun 1, minus 2. Qo'shamiz. 0,2 uchun 1 va 2. Hisob kitob qilsak minus 4 bunda ham xuddi shunday chiqdi. Endi hamma gapga qo'ysak bo'ladi. Bizda korrelatsiya bor, bu bor, bu bor. Endi buni topishimiz kerak. Ya'ni barobar narigi tomoniga qo'shib bo'lib keladi. Ya'ni nima bo'ladi? Korrelatsiyaga
qo'shamiz. Bu minus bu yoqqa qo'shuv bo'lib o'tadi. Shunda ikkalasini ko'paytmaslik, ya'ni matematik kutilmani y uchun x va y uchun ko'paytmasini qo'shamiz. 7.6 mana. Har ikkala usulda ishlaganimizda javobimiz 7.6 ga teng. 990 deb yozamiz. Mana shu, mana 990. Ikkita usul bor, uchinchi usul yo'qmi? Mana shu ikkita usulda chiqadi. İki usulda ham javob bir xil chiqadi. Xohlasangiz taqsimot bilan, xohlasangiz ikkita jadval usulida ham ishlasa bo'ladi. Kimga qaysi qulay bo'lsa shundan foydalansa bo'ladi. Xo'p, biz davom etamiz. Korrelyatsiya buni hozir hisoblading. Uch chiqdi mana. Barra gun bilan. Hammasini ishlanish usullari bir xil. Korrelyatsiya bo'ladi. Mana yangi misol 147. Tanlanmaning o'rta qiymati. O'rta qiymat deganda shu ko'rinishda masala berilsa, o'rta arifmetikini topamiz. 5 ta sonni bir-biriga qo'shib chiqib 5 ga bo'lamiz. Javob minus 1. Bu ham shunaqa 5 tasini qo'shib 5 ga bo'lamiz. Xo'p, tanlanmaning dispersiyasini toping. Tanlanmaning dispersiyasini topishimiz uchun buni kiritib olamiz berilgan sonlarni. Yani önümüzde x'ler verilen 0 minus 4 1 minus 5 ve minus 2. Bizde şu rakamlar verilgen, 5 tane rakam verilgen. Şimdi bunu bizde ihtimali bir de verilmeyen. Lekin ihtimali özü 1 getirin. Bunu 5 tane rakam için tek taksimliyemiz. Çünkü hiç kaçı son 2 martadan kemengen. Hammasi bitteden kegen. Uşan için teng taqsimlaymiz, ya'ni 1 ni bo'lamiz 5 ga. Chunki 5 ta son bor. Keyin buni xuddi shunda bu yoqqa kapirovka qilib qo'yamiz. Bizda mana tayyor bo'ldi. Endi bu orqali biz dispersiyani topishimiz kerak. Dispersiyani o'zining formulasiga qo'yib topamiz. Ya'ni dispersiya x uchun teng. Matematikning kvadrati. Ana ikkitaman darajadagi dan ayramiz matematikning umumiy kvadrati. Xo'p, shu uchun topamiz. Xo'p. Birinchi matematik kutilmasini o'zini topib olamiz. Nx ni adashmasam, mana bu narsa ishlashi kerak, yozib qo'yamiz. Xo'p, bittalab ko'paytirib chiqamiz, buni ko'paytiramiz. Qo'shamiz. Matematik kutilmasi minus 2 ga teng. Endi kvadratining kutilmasini topamiz. Ya'ni 0 ning kvadratini qo'shamiz minus 4 ning kvadratiga. Tak, qo'shamiz 1 ning kvadrati, ko'paytiramiz ehtimolligi. Qo'shamiz minus 5 ning kvadrati, ko'paytiramiz ehtimolligi. Qo'shamiz minus 2 ning kvadrati, ko'paytiramiz ehtimolligi. Xato yozmagan bo'lsam to'g'ri chiqdi. Xo'p, keyin formulaga qo'yamiz. Bundan ayiramiz. Buni kvadratdan. 5 2 mana. Dispersiya shunga teng. Tanlamaning o'rta kvadrati chetlanishi debdi. Bu degani iltizosda dispersiyaga teng. Xuddi shunaqa 0 2 02 ehtimolliklarni topib matematik kutilmalarni topib dispersiyani topamiz va dispersiyani ildizga qo'ysak bo'ldi. Javob shunga teng bo'ladi. To'g'rilangan dispersiya degan to'g'rilangan dispersiyani formulasi n taqsim n minus 1 ko'paygan dispersiya. N bizda raqamlar soni. Ya'ni raqamlar soni 5 da 5 taqsim 4 ko'paygan dispersiya bo'ladi. Dispersiya topishni ko'rdik. Shu bilan 5 taqsim 4 ga ko'paytirib qo'ysak javob chiqadi. To'g'rilangan o'rtacha kvadratik chetlanish. Düşünün n taksım n minus 1 deneyim ki umumi ilgisi olabilir.
tanlamaning modasi. Tanlaman modasi degani berilgan sonlar ichida eng ko'p qatnashgan. E'tibor bersangiz, hammasi ham bittadan kelgan. Hech qaysi ikki marotaba takrorlanmagan. O'shaning uchun ham buni modasini aniqlab bo'lmaydi. Median. Mediani bizda oldin berilgan raqamlarni o'tish tartibida yozib olamiz, ya'ni -2, -5 o'shadir. Teskarisi, tak -5 -2 0 1 4 o'tish tartibida joylashtiramiz va markazida turganini olamiz. Agar e'tibor beringlar, agar bizda n toq bo'lsa, ya'ni men 5 ta son bor, toq bo'lsa markazdagini olib qo'yuramiz. Agar n juft bo'lsa, o'sha o'rtadagisini ikkitasini yig'indisini qo'shib 2 ga bo'lamiz. Ya'ni ha, o'rta n deb qaraydigan bo'lsak, qo'shilgan o'sha o'rtachasini, o'rtadagini n plus 1 taqsim 2 bo'ladi. Agar mana bu yana bitta raqam bo'lganda, 0 ga 1 ni qo'shib 2 ni bo'lib olardik. Taqiymat spesiallandirdik. Qanday ilzos dispersiya? Yana qabul dispersiya. Bularni ko'rdik, bu yoqdan nazariy. Mana qaranglar. 173-da berilgan formula mana. Mana shu misolga to'g'ri keladi. Ikkinchi tartibli boshlang'ich momentini hisoblashimiz uchun x kvadratlarida x kvadratlarini o'rtachasini topamiz. Har bitta sonni kvadratga oshirib qo'shib n'ga bo'lamiz. Ya'ni n bizga 5 ga teng. Oraliqlar moda, moda mediani. Buni modan formulasi bor, shu formulasi orqali topamiz. Ya'ni x 0 qo'shilgan k ko'paygan n 0 ayrilgan n 0 emas, n deydi shuni, n qo'shilgan 1 bo'lingan n ayrilgan n minus 1 qo'shilgan n ayrilgan n plus 1. Xo'p, bu nima degan? X 0 bizda eng ko'p qatnashgan oraliqning boshi. Qaraymiz n larga qaysi ko'p eng ko'p qatnashgan? Eng ko'p qatnashgan 18. Demak, x 0 imiz bizda 5 ga teng, eng ko'p qatnashgan oraliqning boshi. X 0 5 ga teng. Qo'shamiz k. K bizda oraliq. Ana 0 dan 5 gacha, 5 dan 10 gacha, ya'ni hammasi oraliq bir xil qadam. Ya'ni 5 deb olsak, 5 da hammasi. Shuning uchun 5 ga ko'payadi. 5 ko'paygan n i bizda mana shu oraliqlar soni mana 18 ta. Eng ko'p qatnashganligi 18. Shuning uchun 18 ni olamiz. 18 dan ayiramiz. Bundan bitta keyingi. N i plus 1 degan mana bu. Bitta keyingi qatorniki. Bitta keyingi qatorniki 10. Bo'lamiz 18 dan ayiramiz bitta oldingi qatorlar soni 6 mana ni minus 1 imiz 6 ga teng. Hop, qo'shamiz 18 dan ayiramiz 10 ni. Hisoblaydigan bo'lsak 5 qo'shilgan buniki 12. Beş ko'paygan 8 taqsim 12 ga 8 qo'ysa 20. Buni hisoblaymiz 4 2 bo'ladi, qo'shamiz 7. Bu yerda javob xato berilgan. Men o'zim ustozlar bilan gaplashdim. Agar mana shunaqa misol tushsa, i modasini mana shu formulani ustozi o'zi berdi, mana shu formulaga qo'yasan dedi. Agar xato chiqsa bemalol apellyatsiyaga berur dedi. Ustoz ismini aytib o'tirmayman.
aniq mana shu modellarni barchasi xato. Model uchun berilgan barcha misollar javob xato. Ikkinchi savollar ham n+1 emas, n-1 sini olib ketsak, mana shu a javob chiqadi. Lekin formulada bunday berilmagan. Lekin kitobda formulada mana shunaqa berilganda. Kitob chiqamiz, endi skiplanganda. Xuddi mana shu formula berilgan. Shunaqa bemalol mana shu formulaga men misol uchun qo'yish maslahat beraman, chunki xato chiqsa bemalol LMS ochib, xuddi shuni ustozlar o'zi tashlab berganini ko'rsatish mumkin. Ya'ni kitobda ba'zi shu narsa to'g'ri deb berilgan mana shu formulani mana shu formuladan ishlatish maslahat beraman. Ya'ni hamma o'zining xohishi. Xo'p, median uchun ham formulasi bor, lekin iloj bo'lsa buni formulasiz chiqarishga harakat qilaman, tushuntirib berishga. Ya'ni logikani ishlatib topamiz. Mediana nima degani o'zi? Mediana degani berilgan yuzani teng 2 ga bo'ladi. Xo'p, yaxshi. Endi kelinglar yuzni chizib olamiz. Koordinata o'qib chizamiz. Dekart koordinatlar sistemasi oraliqdan kiritamiz. 5, 10, 15, 20, 25. Tak, 25. Endi manba NI lar bizda berilgan NI lar buni balandligi sifatida qaraymiz. Ya'ni 0 bilan 5 gacha bo'lgan sonlar 6 marta takrorlangan deganda mana kiritamiz. Buni balandligi 6 ga teng. Kengsiniki bu oraliq 18 marta takrorlangan, ya'ni 5 bilan 10 gacha bo'lgan sonlar 18 marta kelgan. Undan 5 gacha bo'lgan sonlar 10 marta kelgan. Kengisi 9 marta kelgan. Va oxirgisi 7 marta kelgan. Xo'p. Endi e'tibor beringlar, mediana o'zi 50 ta raqam berilgan bo'lsa, 25 bo'yi u tepada ko'rsatilgan formulamiz bo'yicha 25 bilan 26 ni qo'shib 2 ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni o'rtada joylashgani uchun markazda. Endi qaraymiz, 6 ga 8 qo'shamiz 24. Mana kecha 24 ta raqam bor. Mamitdan o'z 25, 26, 27 bo'lib ketadi. Ya'ni bizga kerakli javob mana mamining orasida ekanda, demak. Ya'ni shunda 10 bilan 15 ni ichidan shunaqangi bir nuqta olamiz. Shu nuqtadan boshqa rangda qiling. Shu nuqtadan bitta to'g'ri chiziq o'tkizsak, mana bu yoq qismning yuzasini teng qilish kerak bu yoq qismning yuzasiga. Mana medianani o'zi forma shunaqa qoidasi shunaqa, ya'ni ikkita yuzani teng 2 ga ajratish. Xo'p, endi shu bo'yicha hisoblaymiz. Xo'p, buni yuzasini topamiz. 6 5 yuzasi 30 ga teng. To'g'ri to'rtburchak. Bu 10 bo'lsa 10 emas, mana bu ikkita oralig'i muhim, bu oralig'i 5 da. 5 ni 18 ga ko'paytiramiz, 90. Mana bugacha bo'lgan joyni x deb belgilaymiz. X ko'paygan 10, balandligi 10 ga teng qo'shilgan 10x teng bo'lishi kerak. Bu x bo'lsa, buni qolgan qismi x minus 5. X minus 5 ni ne? Yeah, x 5 minus x deskas. 5 minus x bo'ladi. Beş minus x'ni 10 ga ko'paytiramiz. Qo'shamiz. Bu yoq qismning yuzasi 5 ni 9 ga ko'paytiramiz, 45. Qo'shamiz. Buni 5 ni 2 ga ko'paytiramiz, 35. 120. Qo'shilgan 10x teng bo'ldi 5 minus x ko'paygan 10, qo'shilgan 80. Bularni qisqartib tashlaymiz. Shunda hop, keyin 18 ni bu tomonga o'tkazamiz, 12 dan 8 ni ayiramiz, 4 bo'ladi. Teng bo'ldi 5 minus x minus x. Shunda 2x imiz teng bo'ldi 1 ga. X teng bo'ldi 0.5 ga. Endi qaraymiz. Mamit 0.5 bo'ladigan bo'lsa, o'zi bu yoqgacha 10 edi. 10 ga 0.5 ni qo'shib qo'yamiz, 10.5. Ya'ni bizning mediana 10.5 ga teng. Hech qanaqa formulasiz mantiq orqali chiqarish yo'li. Buni ham xohlasanglar mana bunaqa formulasi bor, lekin sal odam chalg'itadi, o'shaning uchun
formulasi chiqarish yo'li. Qog'ozda ishlasanglar yanada tezroq chiqadi. Buni ham shunaqa moda. Mana shu formulaga qo'yasizlar. Yo'l berilgan javob xato 18 chiqadi hisoblaganda. Mediani. Mediani ham shu grafik chizib olib, eng oson usuli shu. Grafik orqali ishlaymiz. Ha, bular shu moda mediani, moda mediani. Bir ikki marta ishlasanglar yaxshilab o'zi o'rganib olasizlar. Chaqiyin narsalarni ham bilsa bo'ladi. Tekis yodlash maslahat bermayman, lekin ba'zi masala masalani yodlab nimadir qilish qiyin. Xo'p. 192 tasodifiy nuqta. Xo'p, shunaqa narsa berilgan bo'lsa, buni o'z formulasi ham naqa chegara bo'ladi, ya'ni x o'rtachadan ayiramiz. T kamani ko'paytiramiz sigmaga bo'lamiz x ostida n ga. Osha bizga kerak bo'lgan x shu oraliqda bo'ladi. X ga qo'shamiz. T kamani ko'paytiramiz sigmaga bo'lamiz x ostida n ga. Xo'p, bizga ma'lum qismni topib olsak bo'ldi. Bir bütün 96 verilgen. 96'nı köpeyi. Sigma gen. Ötüce kabaret çeyden çeyden. Hop şunu bölemiz. İlzası dengi. 6 gen. 1 taksim 2. Bir bütün 96'nı 2'yi bölsün. 0 bütün 98. Yani iki taksimi gen. 0 bütün 98 gelerdi bir okuyam. Ve bir okuyam. Mana xuddi shu misol bizdan faqatgina mashinani o'zini so'ragan bo'yiga t y sigma taqsimda x osti n bahoning aniqligi diskret uchun formula buni yo'lda olib o'tmadim pastda masalada kerak bo'ladi bu mavzu ko'rsatma tak mana mana dispersiyani toping desa yana bitta formula ekan mana bu mana sigmani so'ragan o'rtacha kvadrat chetlanishi tepada berilgan mana formulaga qo'yib topamiz. Xo'p, buyoq nazariy, bulay nazariy. Mana boyagi to'g'rilangan dispersiya n taqsim n minus 1. Tepada aytib o'tganimiz tuzatilgan o'rtacha kvadratik formula nazariy. Ha, mana eng kulminatsion nuqtasi. Eng kichik kvadratlar usuli. Xo'p. Eng kichik kvadratlar usulini ko'rib chiqamiz. X ila berilgan. Y ila berilgan. Qo'yamiz. 2 3 4 5 5. Y 4 3 3 2 1. Asosiy e'tibor birinchi e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa funksiya. Ya'ni y barobar ax plus b. Chunki funksiya ma'noda har xil kelishi mumkin. A taqsim x. Bunda formula o'zgarib ketadi. Hozir birinchi shu uchun ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu uchun eng kichik kvadratlar usulida regressiyaga olib kelib uzundan uzun ikkita tenglamalar sistemasi qilib ishlasa ham bo'ladi, lekin unga kamida 15 minut vaqt ketadi. Buni yanada osonroq yo'li bor. Ya'ni o'rtachani y o'rtachani mana shunaqa belgilab turamiz. O'rtachani belgilab shunaqa belgilab turamiz. Xo'p, buni topishimiz uchun bizda oldin a topib olamiz. Mana bu ax plus b dagi a ni topamiz. Keyin a orqali b ni topsak bo'ladi. Xo'p, a ni topish formulasi qanaqa? A ni topishimiz uchun biz x ni y ga ko'paytirib, uning o'rtachasini topamiz. Undan ayiramiz. X ning o'rtachasini ko'paytiramiz y ning o'rtachasiga. Xo'p, keyin buni
Xo'p, keyin buni bu surati, keyin maxraji bor. Xo'p, maxrajini x ning o'rtachaning kvadrati tek o'rtachasidan ayiramiz. X o'rtachaning kvadrati. Keyin tepadagi narsani pastga bo'lamiz. Xo'p, bu o'rtacha, ya'ni summasini o'rtachasi. Hammasida summa bor, yig'inda o'rtachasi deb o'zga deymizki. Yig'indini o'rtachasi. Xo'p, qantdan boshlaymiz? Bir chetdan to'rt olamiz. Bizga oldin kerak bo'lgan narsa x ning o'rtachalari, summasini o'rtachasi, ya'ni qanaqa bo'ladi? Xo'p, qansichi deb yozamiz? X larning yig'indisini topib chiqamiz. Keyin o'rtachasini topamiz. 5 ta hisob bo'lgan uchun 5 ga o'ramiz. Keyin xuddi shunaqa egik o'rtacha. Mana. Bu gap bu ham o'xshamas. Bo'ldi. Tak. Mana sizlarning yig'indisini topib, y larning yig'indisini topib chiqamiz. Hammasini. Keyin umumiy raqamlar soniga bo'lamiz. 5 ta bo'lgan uchun 5 ga bo'lamiz. Ellik o'rtachasi shunga ekan, keyin bizga yana kerak ko'paytmasining o'rtachasi, ya'ni ko'paytmasining o'rtachasi degani biz ichida x ni mana mosini mosiga ko'paytiramiz, qo'shamiz. Mosiga mosini ko'paytirgan 4 ni ko'paytiramiz 3 ga, qo'shamiz 5 ni ko'paytiramiz 2 ga, qo'shamiz 5 ni ko'paytiramiz 1 ga va buni bo'lamiz 5 ga. X ko'paygan. Bo'ldi, yetdim. Ha, do'ka 5 ming. Buni tugatib olay. Xo'p, keyin. Xo'p, keyin kvadrati. Xo'p, endi x ning x kvadratning o'rtachasini topamiz, ya'ni x kvadratning o'rtachasi. Ya'ni qanaqa bo'ladi? Xo'p, qars ichida 2 ning kvadrati qo'shilgan 3 ning kvadrati qo'shilgan 4 ning kvadrati qo'shilgan 5 ning kvadrati qo'shilgan yana 5 ning kvadrati bo'lingan 5 ga. Bu da berilgan narsani olib kelib qo'yamiz. Xo'p, bizda suratda bor edi. X y ning ko'paytmasi mana. Bundan ayiramiz 3.8 ni 5. Endi maxraj. Bu qism maxraj qism. Maxraj qismida kvadrati dan ayiramiz. Buning kvadratini 5.4. Keyin bir-biriga bo'lamiz. Dadir hisob kitobga chiqadi. 5 ga bo'linmasa bu to'g'ri. 5 ga bo'linmasa bag'a bag'a ko'paydi. Aha, qo'shildi. Ha, albatta 25 ga bo'lamiz, chunki ikkitasining o'rtachasi x ning o'rtachasini alohida, y ning o'rtachasini alohida bo'lgani uchun maxrajda 25 bo'lmoqda bo'ladi. Xo'p, keyin esa Antem sana bo'ladi x kvadratda 5 ga bo'lmaymiz. 25 ga bo'lamiz. Endi sana ko'paytirsam. Kvadratni qanday o'lchasam? Qattiq so'kib ketmaydi. Hisob kitob ketib qoldi. Mana shu yerda to'g'ri chiqishi kerak, lekin mana shu. Ko'paytmasini o'rtachasi.
bunu daftar işlep yapıp taşıvaramız yazsın. Kaç olayışı bir tıkalıdan önünde. Lekin formülası şuna kadar. Yani aldı A'nın top formülası. Tek aldı A'nın top formülası. Yani X'ki Y'nin kopaytırıp moslarını ortaçası ayıramız. Ortaçanı kopaytıramız. Y'nin ortaçanı bulamız. X kvadrat ortaçanı kvadrat. Maşo orqali aniq bo'lamiz. Hisob kitobingizga o'tib chiqadi. Charchabmisizlar, hisobda xato chiqdi. Xo'p, aniq bo'lasizlar. Keyin esa mana bunga qo'yasizlar. Y yozilgan funksiyani o'zida AX + B. Shunda mana bilan o'rtachasini olasizlar-da, B ni topasizlar. Ya'ni B ni topish uchun bu yerga o'tkazib olamiz. Y dan ayiramiz AX ni. Shunda B ham kelib chiqadi, mana shu chiqadi. Men o'zim hisoblaganimda necha marta chiqqan. Nasıl fakat adaş bitti orada. Ha. Bu yana şuna. Yine avantaj yine sağlık çağır adı. Yani sizlere bir gemen funksiyonu bir a taksın x'ni var bize tüm işlesiyle sizlere ana funksiyonu olsun böyle. A z plus m b. Çizikliydin yeri. Bu da böyle gidiyor böyle de. Şimdi bir taksim x, bir taksim x'in yani, bir yaşı bir taksim. Yani katta x borgusu, oradaki bir taksim x yazılır. Yani ana tofotiyen ile de bir taksim x, x'in oradaki bir taksim x boladı. Bu bölünmesin ki, keyin bunun ayırası da x'ni, y'ni ortaçası, x'ni ortaçasını bölesilir. Keyin bir taksim x kvadratını ortaçası, keyin esa bir taksim x ning o'rtachasini kvadrat. Bu shunaqa bo'ladi. Qat x bo'lsa